Ассаламу алейкум, эфирді көйтон тоқ қыз күнді әлік дастуры. Инсон, қанчалік мүкемалікі ендірсі өзді шүнче көп ионатрофігі нысбіттан бей фарқлік лоқайтлікні бартар. Дезі қозырге вазият хам хамон хүшерлік ва огоқлікні та қоза қылмақты. Айны дақиқыгеча олинген статистика билан таништырамыз. Соғлығыны сақылаш вазирлигининг берген маълумотига кўра, айни пайтгача Ўзбекистонда коронавирус инфекциясы қайт этилганларнинг умумий сони 28315 нафарга етган. Шундан 19291 нафар киши соғайган. Вирус 175 нафар инсонни ҳаётдан олиб кетган. Юртымызды хам коронавирусны даволашты кунлик стратегиялар қайта көріп чықылмақты ва даволаш чаралары өзгертірілепті. Бұ барыда ойлайы поликлиникаларның орнына алоқдалыгын айтыш керек, чүнки ой шараойтыда даволын өткен бемарларның кунлик яхвалына мониторинг қылыш, зарур муалыжаларны тайлаш, тіббе көрсетмаларны беріш хам мутахасислар зыммасыге кетті масулият юкерейді. Енделікті худудлардагы поликлиникалар кислород оксигенаторлары билан тайминланыпты, яни интенсив терапия палаталары ташкил етілмақты. Бүгін Доно Бахтиёрова Юнусобод тумандаги 50-чи ойлавий поликлиниканинг кундузги стационардаги шароитлар билан танишди. Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan va tuman hokimligi tomonidan berilgan puls oksimetrlarimiz bor. Kislorod oksigenatorlarimiz bor. Oilaviy poliklinikadan 4-tadan kislorod oksigenator berilgan bo'lib, kislorod oksigenatorlar tashkil topgan intensiv terapiya palatalari tashkil etildi. Mana hozir bilasizlar, oilaviy poliklinika tunni kun ishlash rejimiga o'tgan, ya'ni 24 soatli ishga. Bundan tashqari bizani oilaviy poliklinikada 8-ta mobil brigada tashkil etilgan bo'lib, ushbu mobil brigadalar aholini симптомсыз, еңгіл дәрежеде COVID кәсәкілерін үйді дәвалашке қаратылген. Ушбу дәвалашты Соң сақлаш вазірлігі томанынан берілген стандартлы арқайлы дәваланышмақты. Мана хозыр Соң сақлаш вазірлігі томанынан берілген COVID жәмілемелерін беріш, ушбу COVID жәмілемелерін ішіде парацетамол, аскорбинок кислоты, гидроксихлорин, азитромицин жәмілемелері ва бір маротабалық ниқоблардан мавжуд. Поликлиникалар қошида ташкил этилган мобил гурухлар нафақат уйда даволанаётган бемарларга керакли ёрдам ва маслахатларни беришда, балки ўз ҳудудларидаги аҳоли ҳолидан хабар олиш ҳамда касалликни эрта аниқлашда ҳам фаъоллик кўрсатишмоқда. Уйда истималаган бемарлар йўқми? Шамоллаган аломатлари бор. Нимадир безовта қилса, 50-чи ойлавий поликлиника туни кун 24 соат ишлаётди. Биз бир кунда 200-250 та инсонга телефон қилиб гаплашамиз. Бу ишимиздан мақсад шамоллаш аломатлари бор инсонларни олдини олиш. Бизга мурожаат қолдирган инсонлар, шамоллаш бор аломатлари сезилган инсонлар, температурасы кўтарилган инсонлар телефон қилишди. Биз зудлик билан мобил бригадага етказамиз, улар етиб боришади. Хабарингиз бор, ҳозирги кунда республикамиз бўйлаб тақсимот марказлари ташкил этилган. Хўш, ушбу марказларда бугун бўш жойлар борми? Чунки ўртада бир шундай вазият бўлдики, коронавирусга чалинган фуқаролар қаерга боришини билмади, кўп шифохоналар банд эди. Демак, бугунги кунда вазият қандай? Биргина мисол, Тошкент шаҳрида коронавирусга гумон қилинган ёки касалланган беморларга тезкор тиббий ёрдам кўрсатиш мақсадида катта павильонларда 4-та саралаш ва тақсимлаш марказлари хизматда. Бу 4-та масканда жами 3084 ўрин яратилган бўлса, ҳозирда 1843-та, яъни 59% жойлар бўш ўринлар мавжуд. Манзил Ўзэкспо марказининг павильонлари, Универсал спорт мажмуаси, Yoshlik sport majmuasi Shayxontohur tumanidagi. Ushbu markazlarga siz tez tibbiy yordam mashinasida oilaviy poliklinika qoshidagi mobil brigada yordamida yoki o'zingiz borishingiz mumkin bo'ladi. Bizni vaqtinchalik tibbiy shifoxonamiz davlat xavfsizlik xizmati tomonidan tashkil etilgan bo'lib, bu yerda 520 o'rin zaxirasi ishlab turibdi. Demak, taxminan yarmi bo'sh hozir o'rinlar. Hozir bo'sh o'rinlarimiz mavjud. Shu kecha kunduzda tez yordam mashinalarida bemorlar olib kelinyapti. Bemorlarimizning yaqinlari uchun bevosita mana monitorlar orqali onlayn muloqot qilish tizimi yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari bizning ichkarida shifoxona ichida planshet shifokorlarimiz planshet bilan ta'minlangan. Shu planshet asosida bemor bilan yaqinlari bevosita muloqot qilishlari sharoiti ham yaratilgan. O'zlari ham murojaat qilgan bemorlarimiz o'zlarini bu yerga tashrif buyurganlarida tez yordam mashinalarini qo'yganmiz. Tez yordam mashinalariga o'tkazilib, bizani shifoxonamiz ichiga olib kiriladi. Shu bemorlarimizning yaqinlari e'tiboriga yana iltimosim shunaqa ediki, shifoxonamiz ichida hamma shart-sharoitlar yaratilgan. 4 mahal issiq ovqat bilan ta'minlangan. Hamma dori-darmonlarimiz bor.
Коронавирус билан оғырган беморларны оз вақтыда даволаш. Асосиси тез тиби ёрдам хизматини кўрсатиш мақсадида бу каби саралаш ва тақсимлаш марказлари ҳудудларда ҳам ташкил этилияпти. Жумладан Термиз шаҳрида ҳам йўлга қўйилмоқда. Har bitta xonada ikkita kasal yotadi. Bemor uchun hamma sharoitlar tashkil qilingan. Meditsinaning talabiga rioya qilingan holatda tashkil qilib turibdi. Bu yerda markazlashgan kislorod qo'yilgan. Har bitta xonaga kislorod turibki, konsulga ulangan. Markazlash majmuamizda 35 ta vrach, 40 ta hamshira, 40 ta sanitarga xizmat ko'rsatadi. Har 24 soatda 3 ta seminar, 8 soatda almashinadi. Call centerga yoki skoriga murojaat yoki hozir har bitta poliklinikalarda mobilni guruhi tashkil qilingan. O'shalarga nomer bor, aholi orqali berilgan ularga. O'sha orqali murojaat qilinsa, bemorlarni qabul qilamiz. Ommaviy axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan navbatdagi brifingda Sog'liqni saqlash vazirligining mas'ul xodima aholini virus bilan bog'liq xavotirga solayotgan ko'plab savollarga javob berdi. Xususan COVID-19 bilan og'rigan bemorda buyrak muammolari kelib chiqishi mumkinmi? Koronavirus infeksiya fonida surunkali buyrak kasalliklari avjlanishi mumkin. Shu holatlarda ko'proq COVID-19 og'ir kechishida buyrak shikastlanishi kuzatilishi mumkin. Buyrak patologiyasi bilan bog'liq muammolarni oldini olish maqsadida vrach tomonidan tegishli laborator ko'rsatkichlar nazorat qilinadi. Misol, umumiy sidik analizi, kreatinin miqdori, buyrak kaptokchalar filtratsiyasi va boshqa ko'rsatkichlar. Aholiga tezkor va sifatli yordam ko'rsatish borasida kol markazlar ham ishlab turibdi. Hozirgi vaziyatda ba'zilar tushkunlikka tushib qolayotganlar ham bor gap. Atrofdagi holat psixologiyaga yaxshigina ta'sir o'tkazyapti. 11:05 qo'ng'iroqlar markazi aynan uy sharoitida davolanayotgan ruhiy ko'makka muhtoj yurtdoshlarimiz uchun maslahatlar berib bormoqda. Eng birinchi navbatda koronavirusni aniqlash uchun testni qayerdan topshirish mumkinligini so'rashadi. Biz o'sha tuman qaysi yashash joyi bo'yicha tuman sanepidemstansiyasini raqamlarini beramiz. Keyin xususiy klinikalarimiz bor, test qabul qiladigan shularning raqamlarini beramiz. Keyin deyarli 80% da vahima seziladi va biz ularga koronavirus agar alomatlari qanday alomatlari borligini ularga aytamiz. Agar ularda shu alomatlar tasdiqlansa, yengil shaklidagi koronavirusni davolash bo'yicha bizga shifokorlar taqdim etgan va o'zimizdan kelib chiqib tavsiyalar beramiz. Shuning uchun hamma bu manzilga ko'proq psixologlar jalb etilgan, chunki murojaatlarning ko'p jihatlari ruhiy holat bilan bog'liq bo'lib qolmoqda. Nafaqat bemorlar, balki kasallikdan tuzalgan fuqarolar ham bugungi kunda qo'ng'iroq qilib, tavsiyalarga ega bo'lishyapti. Ko'p holatlarda shu bizga murojaat qilayotgan ham yurtlarimizda koronavirus kasalligini o'zligisida boshligisidan kechirdi. Lekin hali ham o'sha psixologik qo'rquvlar, xavotir tark etmaganini kuzatyapmiz. Ya'ni bizga telefon qilib, men koronavirusni boshidan kechirdim, kasalligim tuzaldi. Endi meni kasal, men qayta kasallanmaymanmi? Meni kasalligim kimgadir yuqmaydimi deb albatta xavotir ularni o'zlarini oila a'zolari, o'zlaridagi o'sha qo'rquv mavjudligini kuzatyapmiz. Bu ham men o'ylayman, insonni o'ziga, o'zini o'zi boshqaruviga bog'liq. Ertalab uyg'onganimizda derazalarimizni ochib, birinchidan toza havoda nafas olish, ikkinchidan o'zlariga psixologik bir dalda berishni ham o'rganishlari kerak. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotiga ko'ra, hozirda vaksina yaratish ishlari jarayonida, ya'ni sinovdan o'tkazilyapti. Shu kunlarda mutasaddilarga yurtimizda bir hafta muddatda yetakchi olimlar va tajribali shifokorlar bilan maslahatlashgan holda vaksinani xarid qilish hamda mamlakatimiz aholisi vaksinatsiyasini amalga oshirish yo'llarini puxta o'rganib chiqish topshirig'i berildi. Va shu o'rinda ko'pchilikda savol tug'ilmoqda: agar vaksina qilish, ya'ni emlash jarayonlari boshlansa, COVID-dan sog'ayganlar ham uni olishlari kerak bo'ladimi? Vaksina chiqqanda birinchi navbatda hali bu COVID infeksiyasiga chalinmagan insonlarga vaksina qilinadiki, bu kasallik ularga yuqmasligi uchun. Endi yuqib davolanib bo'lgan insonlarga qachon bu vaksina qilinadi deganda, mana hozircha Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ekspertlari bu COVID infeksiyasiga nisbatan insonda hosil bo'lgan immunitet 1 yildan uzog'i bilan 3 yilgacha ishlaydi degan fikrga kelishyapti. Hozir bu vaksinalar oxirgi etapda, aprobatsiya etapida bo'lyapti. Yana qaytarib aytaman, bu vaksina kelgandan keyin oldin kasallik chalinmagan insonlarga qilinadi. Keyin immunitetini qay darajada turg'un turg'ilmasligiga qarab, qolgan insonlarga ham qilinishi kerak.
Hozircha esa kasallikka qarshi hech qanday vaksina yo'q. Pandemiyani jilovlashning samarali usuli bu biz o'zimizni o'zimiz izolyatsiya qilishimiz, niqob taqish, ijtimoiy masofani saqlashimiz kerak bo'ladi. Barchangizdan o'zingizni ehtiyot qiling deb so'rab qolamiz. Bu COVID-19 kundalik dasturida e'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.